Assalomu alaykum, obunachilar. Yana navbatdagi заказ прицеп imiz tayyor bo'ldi. Bugungi sanaga kelsak, 2025-yil 15 aprel kuni, xudo xohlasa, topshiryapmiz. Bu o'zimiz Xazarsak, Xorazm viloyati Xazarus tumanidan berdik buni. Прицеп ma'qul bo'ldimi, брат? Ma'qul aka, xudo xohlasa. Ko'ngildagi Bo'libmi? Ko'ngildagini, xudo xohlasa. Тент lari bilan yarim крылья qilib berdik. Buni размер i 1,60 2,5 bo'ldi. Uzuni 2,5, eni 1,60 bo'ldi. Борт 40 santimetr, решётка si 70 bo'ldi. Пол dan 1,20 bo'ldi. Kim shunday прицеп larga bo'lsa, ekranda telefon nomerlarini qo'yamiz, murojaat qilasizlar. To'rt taraf ham швеллер bo'ldi. Taglari 1,40 ola, российский рессор lar bilan 50 birlar рессор lari yarim крылья bo'ldi. Yorisi ichkarida, yorisi tashqarida. Lastik 15 yangi balonlar bilan 1,5 tonnalik замок lar bilan, zanjirlar bilan qo'yib berdik. O'zlarida фаркоп lari bor edi. Mana el asilada bilan berdik тент i. Necha so'm oldingiz buni? Bugun 10 million. 10 million 500 ming so'm. 10 million 500 ming so'm. Фаркоп lari o'zlarida bor edi. 10 million 500 ga berdik, yarim крылья. 1,60 2,5 yeni ishlari. Konteyner list bo'ldi. Toshkentda xizmat ko'rsatadi. Ava, Toshkentda qatnaydi, брат. Taksi. Telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Taglari 1,4 76lik 1,4 bilan. Российский замок lar bilan qo'yib berdik. Kim shunday прицеп lar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.